Mana, bolajonlar maktabdan kelishdi. Bolalarni olib ketgani kelsam, ha, do'konni hozir soat 5dagi partiyada to'ldirib qo'yishgandi, qizlar. Man hozir kelgunimcha уже 2 soatda. Mana bular уже qolmabdi, shugina tort qolibdi. Xudo xohlasa, bu kechqurungacha sotilib ketadi. Ertalabdan yana свежий tortlar bilan to'ldiramiz. Если что, mana hozir mana bunaqa har xil tortlarimiz bor, kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Pastda zakazlar. Mana, trayfllarni ko'pgina qilib olib kelib qo'ydim. Mana, sal kechroq qoldi, lekin ha, yaqinda keldi. И пирожный larni boya 5dagi partiyada to'ldirgandik уже. Mana, пирожный larimiz ham shugina qoldi. Pechenyemiz ham mana bugun 10 tadan ko'p berib yuborgandik ertalab, уже bir donagina qolibdi. Если что, kelib olsanglar bo'ladi. И mana, орешка lar, boya jo'natilgan орешка lardan bor, bemalol kelsanglar bo'ladi.